Assalomu alaykum, Traktor bor rus kanalining qadrdon obunachilari. Boshlang'ich hech qanday pul to'lamasdan, imtiyozli davr bilan 5 yilga 14% dan лазерный планировщик larimiz tayyor, shay holda turibdi. Bemalol kelib Traktor bor ruzdan xarid qilish imkoniyatiga egasiz. 30% subsidiya, 12% NDSlari mavjud. Уклон li, без уклон li лазерный larimiz mavjud. Ilgi hamda Alpler. Junior variantlari ham bor. Qizil ko'rinishda bo'ladi. Ilgi variantimiz hamda Alpler variantlarimiz. Soni kamayib bormoqda. Qadrdon obunachilarimiz, subsidiya ham berilyapti hozirgi kunda. Yilda oxiri tezroq foydalanib qolishni tavsiya beraman. Hech qanday to'lovlarsiz bir kunda bemalol olib chiqib ketish imkoniyatiga egasiz. Qadrdon obunachilar, tezlatib telefon qiling. Ha, soni ham kamayib qolgan. Foydalanib qoling. 30% subsidiya, 12% NDS.